Jahon banki va PVC hamkorligida amalga oshirilgan 2019-yilgi Paying Taxes soliqqa tortish reytingiga ko'ra O'zbekiston 64-o'rinni egallagan. Tadqiqotda qayd etilishicha, dunyoning 163 mamlakati qo'shimcha qiymat solig'i tizimini qo'llaydi. Qo'shimcha qiymat solig'i mamlakatimiz byudjetining 1/3 qismini tashkil qiladi. Biroq, ochig'ini aytish kerak, bugun ham qo'shilgan qiymat solig'ining to'laqonli zanjiri yaratilmagan. Bu qo'shimcha qiymat solig'ini to'lashdagi imtiyozlar bilan bog'liq. Natijada iqtisodiyotning ayrim sektorlarida raqobat muhitiga salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Bu borada davlatimiz rahbari Oliy Majlisga murojaatnomasida soliq yukini kamaytirish hisobiga barchaga bir xil adolatli soliq rejimini joriy etish, soliq imtiyozlarini bosqichma-bosqich bekor qilish lozimligi, imtiyozlar raqobat muhitiga salbiy ta'sir ko'rsatayotganini ta'kidlab o'tgandi. Misol uchun, 2019-yilning 1-may holatiga ko'ra mavjud gaz yoqilg'isi quyish stansiyalarining 65%, benzin yoqilg'isi quyish stansiyalarining 54% qo'shimcha qiymat solig'ini to'lamoqda. Tabiiyki, bu soha subyektlari o'rtasidagi raqobatga soya soladi. Xuddi shunday ayni damda import bilan shug'ullanayotgan 11853 tadbirkorlik subyektining 7,7 mingtasi yoki 65%gina qo'shimcha qiymat solig'i to'lamoqda. Yana bir ma'lumot, bugungi kunda qo'shimcha qiymat solig'iga berilgan imtiyozlar mamlakat yalpi ichki mahsulotining 2,7%ga teng. Yurtimizda adolatli raqobat tamoyillarini joriy etishni ta'minlash hamda soliqlar va bojxona to'lovlari bo'yicha imtiyozlar berish amaliyotini tartibga solish maqsadida davlatimiz rahbari soliq va bojxona imtiyozlari berilishini yanada tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Prezidentimiz tomonidan eng muhim farmonga qo'l qo'yildilar. Biz mana shu barcha imtiyozlarning bekor qilinishi bizga 2020-yil uchun baza yaratiladi va barcha tashkilotlar uchun yagona bir tizim, ya'ni raqobatbardosh tizim, ya'ni ular bir-biri bilan narxlar orasida raqobat qilish imkoniyati yaratiladi. Xo'sh, hujjatda qanday o'zgarishlar nazarda tutilmoqda? Farmonga ko'ra, 2019-yilning 1-oktyabridan benzin, dizel yoqilg'isi va gazni yoqilg'i quyish stansiyalari orqali oxirgi iste'molchilarga sotadigan yuridik shaxslar ushbu tovarlarni sotishdan tushadigan tushumning miqdoridan qat'iy nazar qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari hisoblanadi. Tovarlarni import qiluvchi tadbirkorlik subyektlari uchun ham xuddi shunday tartib belgilanmoqda. Bugunga qadar importyor yog'och materiallarini olib kelgan bo'lsa, shu vaqtda qadar u soliq to'lovchi emas edi. Demak, soliq to'lovchi emasmi, u bevosita maqsad tannarxiga ta'sir qiladi. Bu importyorni olib kelgan yog'och materiallarni keyingi tadbirkor sotib olish kerak edi. Aynan u sotib olgandan keyin bu maqsad tannarxidagi qo'shilgan qiymat solig'ini uning maqsadiga tabiiy holda o'tish kerak edi. Bu yerda qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olish mexanizmi yo'qolib qolayotgan edi. Endi bugungi kunda importyor uchun ham juda qulay bo'ldi. Aynan importyorning mahsulotini oluvchilar uchun juda qulay yaratildi. Qo'shilgan qiymat solig'idagi zanjirli mexanizm ta'minlanadi. Farmonga muvofiq asbest, ko'mir, yog'och materiallari, yog'och va undan tayyorlangan buyumlar, uglevodorod xomashyosi, soya danagi, kungaboqar va kunjut urug'lari, moyli xomashyo va shakar xomashyosi, qishloq xo'jaligi texnikasi, avtotransport vositalari, avtotransport vositalarini ishlab chiqarishda foydalaniladigan butlovchi buyumlar, materiallar va texnologik asbob-uskunalar importida ham imtiyozlar bekor qilinmoqda. Hujjatga asosan 2019-yilning 1-oktyabrdan e'tiboran tushumi 100 million so'mdan oshgan, biroq 1 milliard so'mdan ko'p bo'lmagan telekommunikatsiyalar operatorlari va provayderlariga vositachilik xizmatlarini ko'rsatuvchi yakka tartibdagi tadbirkorlar xizmat haqi summasidan 25% stavkada yagona soliq to'lovini to'lashga o'tadi. 200 million so'm miqdorida xizmat ko'rsatgan yakka tartibdagi tadbirkor yangi qonunchilikka asosan 8 million so'm miqdorida soliq to'lash kerak edi. Holbuki shu paytning o'zida yakka tartibdagi tadbirkor kompaniyadan 5 million so'm miqdorida xizmat haqi olardi. Ya'ni yakka tartibdagi tadbirkor 3 million so'm zararga ishlashga to'g'ri kelardi. 1 avgust 2019-yildan boshlab ko'rgan foydasining 25% miqdorida soliq to'laladigan bo'ldilar. Ya'ni 200 million so'm miqdorida xizmat ko'rsatgan tadbirkorlik subyekti 5 million so'm foyda ko'rgan taqdirda shuni 4dan 1 qismi, ya'ni 1 milliondan sal oshiroq summada soliq to'laydigan bo'ldi. Bundan tashqari, 2019-yil 1-oktyabrdan qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlariga nisbatan belgilangan imtiyozlar ham bekor qilinadi.
Endilikda 2019-yil yanvar oyidan avgust oyigacha 1 milliard so'mdan ortiq pul aylanmasiga ega bo'lgan yoki 50 gektardan ortiq qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer maydonlariga ega fermer xo'jaliklari qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari hisoblanadi. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishda birinchi navbatda ular qo'shilgan qiymat solig'i bilan mahsulotlarni olardi, masalan, yoqilg'i mahsulotlarini, mineral o'g'itlarini va boshqa xomashyolarni olardi, tannarxiga olib borardi. Endi ularni zachot qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Va eksport qilganda o'sha eksport qilayotganda o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini byudjetdan qaytib olish imkoniyati paydo bo'ladi. Yana ular jahon bozorida qishloq xo'jalik mahsulotlarini raqobatbardoshlikni ta'minlash imkoni beradi. Shuningdek, paxta xomashyosini ishlab chiqaruvchilar ham 2019-yil hosilidan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini to'lay boshlaydi. Bu degani butun hosil uchun o'tgan yili 1-oktabrda qilgan xarajatlari qaysi birida qo'shilgan qiymat solig'i bo'lsa, bu narsa qiymatdan chegirib tashlaydi degani. U degani paxtaning tannarxi kamayadi degani. Hammasini inobatga olgan holda oxiri tekstil korxonalari 1 tonna paxtadan taxminan 350 ming bo'lsa, paxta tollasidan bo'lsa 1 milliongacha yutadi. Fermerlarimizni rentabilni yo'qotmasligi uchun, ular daromadlar saqlab qolinishi uchun Vazirlar Mahkamasiga topshiruv berilgan 2 hafta muddatda paxtani sotib olish narxlarini qayta ko'rib chiqish bo'yicha. Paxta yetishtirishda bo'lgan xarajatlar, yoqilg'i, shunga o'xshagan xarajatlarda qo'shilgan qiymat solig'i aks ettirilgan bo'lgan, lekin bu narsani tannarxga olib bora olmasdik, chunki mexanizmi yo'q edi. Ya'ni biz qo'shilgan qiymat solig'iga ega bo'lgan mahsulotni sotib olib qo'shilgan qiymatni ko'rsatmagan holatda uni qayta ishlab eksport qilishga to'g'ri keldi. Bu esa o'z navbatida mahsulotning tannarxini oshirib yop keldi. Ushbu farmon bilan esa ushbu zanjir to'liq o'z ifodasini topdi. Ya'ni biz yetishtirilayotgan paxta hosilini qo'shilgan qiymat solig'lari bilan qabul qilamiz va bu narsani kelgusi faoliyatlarimizda aks ettirilgan holatda amalga oshirib boramiz. Albatta, bu mahsulot tannarxini pasayishiga olib keladi. Bu degani biz ko'proq ishlab chiqarib, uni ko'proq eksportga yo'naltirilib, ko'proq daromad ko'rish imkoniyatini yaratadi. Ayrimlar mana savol beradi, bu narxlarni oshishiga olib kelmaydimi? Ozmincha ta'sir qilishi mumkin, lekin birinchi navbatda bu o'sha eksportyorlarga juda katta imkoniyat yaratiladi. Ya'ni eksportni boshqa bir davlatlar bilan raqobat qilish imkoniyati yaratiladi. Chunki oldin bitta tashkilot qo'shilgan qiymat solig'i to'lardi, ikkinchisi qo'shilgan qiymat solig'i to'lamaydi va ularning orasidagi narxi farq bo'lgandan keyin ular bir-birlan raqobat qila olmay, mana shunday rivojlanishga ta'sir qiladi. Mana shu masalalar farmon bilan birga yechimini topib, iqtisodiyotimizni erkin, barqaror rivojlanishga imkon yaratamiz. Yana bir e'tiborli jihati, hujjat bilan mahalliy davlat hokimiyati organlariga yuridik shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliq, ulardan olinadigan yer solig'i va yagona yer solig'ining to'lov muddatidan 24 oygacha kechiktirish vakolati berilmoqda. Muxtasar aytganda, davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan farmonda belgilangan chora-tadbirlar O'zbekiston iqtisodiyotini o'zgartirishda muhim qadam bo'ladi. Zero, raqobat muhiti qo'llab-quvvatlansa, ichki bozor sifatli mahsulotlar bilan ta'minlanadi. Mamlakatimiz eksport salohiyati ham kengayadi. Qolaversa, soliqqa tortish va bojxona tizimini tartibga solishda samarali tizim shakllantiriladi.